Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga Odeston dori vositasi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, Odeston dori vositasi do'stlar, farmakoterapevtik, ya'ni guruhiga ko'ra, ya'ni ta'sir etishiga ko'ra, demak, o't haydovchi va spazmolitik, ya'ni dori vosita hisoblanadi. Demak, do'stlar, ushbu dori vosita hozir men sizlarga ta'sir mexanizmini yana aytib o'tay. Demak, mana bu oshqozon hisoblanadi va mana bu ingichka ichak. Demak, mana bu o't yo'llari, demak, mana bu ingichka ichakning pastga tushuvchi qismiga kelib quyiladi. Ya'ni o'tlar polni mana jigar va o't qopidagi suyuqlik mana bu yerga kelib quyiladi. Demak, do'stlar, bu normal holatdagi unaqa hisoblanadi. Jarayon. Demak, ushbu dori vosita, ya'ni o'tni haydovchi mana bu yerda dimlanib qoladigan bo'lsa, ya'ni o't yo'llari spazmolit, ya'ni spazm natijasida qisilib qoladigan bo'lsa, demak, o't ichakka tushmaydi. Va natijada do'stlar ovqat hazm qilishda muammolar ro'y beradi. Demak, hozir mana shuni qo'llanilishi haqida ma'lumot berib o'taman. Demak, do'stlar, birinchi navbatda o't suyuqligini ajralishini bu normallashtiradi. Demak, Odeston dori vositamiz. Bundan tashqari o't yo'llari torayib qolganda uni kengaytirish, ya'ni vazifasini bajaradi va kengaytirib mana shu o't yo'llarini do'stlar, mana shu o'tni ichakka tushishini, ya'ni ta'minlaydi. Bundan tashqari do'stlar, o't yo'llari va o't qopida o'tkazilgan operatsiyadan keyingi davrlarda ushbu dori vosita buyuriladi. Va bundan tashqari ishtaha susayganda, ko'ngil aynishi va bundan tashqari qusishda, ya'ni o't qopi, ya'ni suyuqligi funksiyasi, ya'ni buzilishi bilan kelib chiqadigan holatlarda ham ushbu dori vositamiz buyuriladi. Bundan tashqari do'stlar, o't safro suyuqligini hosil bo'lishini oshirib, undagi o't yo'llari orqali, ya'ni ajralishini ta'minlab beradi. Va bundan tashqari o't qopida safro dimlanishini kamaytiradi. Do'stlar, mana o't qopi, mana ko'ryapsizlar o't qopini. Shuni boshqa rakursdan qilib beray. Mana o't qopi do'stlar. Demak, mana shu egrilanib, ya'ni diskineziya deydi, qayrilib qolsa agar, demak, mana shu o't suyuqligi ichakka tushmaydi. Demak, mana shunda, demak, o't dimlanib qoladi. Mana shu Odeston dori vositasi o't dimlanishini oldini oladi. Bundan tashqari do'stlar, xolesterinning, ya'ni to'planib qolishi va o'ttosh, ya'ni hosil bo'lishini kamaytiradi. Demak, mana shu yerda dimlanish bo'lgandan keyin do'stlar, ortiqcha xolesterindan toshlar paydo bo'ladi. Demak, mana shu kamaytiradi. Tushundingizmi? Bundan tashqari do'stlar, o't suyuqligi ajralmaslik, ya'ni holatida oqibatda vujudga keladigan qabziyat, ya'ni ich qotishda ham ushbu dori vosita qo'llaniladi. Endi do'stlar, ushbu dori vositani qo'llash usuli va dozalari haqida ma'lumot berib o'tay. Demak, ushbu dori vositani do'stlar, albatta qo'llashdan avval siz shifokor, gastroenterolog, terapevt, ya'ni va gepatolog ko'rigiga borib, o'zingizdagi kechayotgan kasallikni aniqlab, keyin qo'llashingiz, ya'ni uning shifokorning, ya'ni ko'rsatmasi va nazorati va retsepti, ya'ni asosida qo'llashingiz kerak. Demak, ushbu dori vosita ovqatdan yarim soat oldin qabul qilinadi. Kattalarga kuniga bitta tabletkadan 3 mahal buyuriladi. Davolash kursi 2-3 hafta. 7 yoshdan va undan katta insonlarga esa do'stlar, ya'ni bolalarga kuniga bitta tabletkadan 3 mahal, ya'ni buyuriladi. Davolanish kursi bularga 2 hafta. Yoki bo'lmasam do'stlar, kasallikning, ya'ni darajasiga qarab ushbu dori vositani shifokor, ya'ni belgilaydi. Endi do'stlar, ushbu dori vositani qo'llaganda kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar haqida ma'lumot berib o'tay. Demak, siz Odeston dori vositasini ichdingiz. Demak, sizda ich ketish holatlari yoki qorinda dam bo'lishi yoki qorinda og'riq, ya'ni ba'zan kuzatilishi mumkin, yoki bosh og'rig'i ham ba'zan kuzatiladi. Endi do'stlar, shuncha narsani aytdik. Endi ushbu dori vositani ichmaydigan yana holatlar ham bor ekan. Bu quyidagilar. Demak, birinchisi bu ushbu dori vositaga nisbatan yuqori allergik reaksiya sizda paydo bo'lsa, demak, qo'llash tavsiya etilmaydi. Bundan tashqari buyrak, jigar yetishmovchilikda ham qo'llash mumkin emas va Kron ya'ni kasalliklar bor, ya'ni yo'g'on ichakning Kron kasalligi yoki yarali ko'litda ham qo'llash tavsiya etilmaydi. Va bundan tashqari me'da ichak va 12 barmoq ichakning yara kasalligida ham qo'llash mumkin emas. Va gemofiliya, ya'ni qon ketganda, ya'ni to'xtovsiz ketishi bilan, ya'ni ifodalanadigan, ya'ni kasallikda ham qo'llash mumkin emas. Va bundan tashqari 7 yoshdan kichik bolalarga ham Odeston dori vositasi qo'llanilmaydi. Agarda do'stlar, sizda yana savol tug'ilishi mumkin, homiladorlik va emzish davrida qo'llash mumkinmi deb. Buni ham do'stlar shifokoringiz bilan maslahatlashasiz. Sababi homilangizga ta'sir etib qolishi mumkin. Va emzayotgan bo'lsangiz, bolangizga ya'ni ta'sir etib qolishi mumkin. Shuning uchun shifokoringiz bilan maslahatlashib, kasalligingizning o'sha og'ir formalarida, ya'ni qo'llasangiz bo'ladi, lekin do'stlar, shifokoringiz bilan maslahatlashing. Shunday qilib do'stlar,
Odeyston dori vositasi, ya'ni tabletkasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarning, ya'ni sog'lig'ini asrang. Salomat bo'ling do'stlar.